Assalomu alaykum, прицеп ishqibozlari. Mana navbatdagi прицеп imiz, xudo xohlasa, 100% tayyor bo'ldi inshaalloh. Bu прицеп imiz размер i eni 180, uzunligi 3,5 metr. Mini traktor uchun tayyorlandi. O'ngga chapga ag'diradi. Balonlarimiz 15, 20 tur bo'lgan ступица diskasi, рессор larimiz traktor тележка sini рессор laridan, ось larimiz российский буровой trubadan, 20 tur bo'lgan ступица diskasi. Прицеп imiz bortlari to'g'rilasa ham ochiladi va olinadi. Elektr montajlarni qilib, silindr shlankalarni o'rnatib, joy-joyiga qo'yib qo'ydik, xudo xohlasa. Bu прицеп imiz mini traktor uchun tayyorlandi. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumaniga tayyorlandi. Прицеп imiz yurishlari yengil yuradi, xudo xohlasa. Kichkina bola ham bemalol tortaveradi yuk holatida. Mana hozir shogird bola tortib bitta ko'rsatib beradi. Qani, Ahmadjon, tortingchi. Лайк, подписка ham bosib, ayamay qo'yib bosaverasizlar, akalar. Mana shu bola uchun. Yurishlari yengil, akalar, xudo xohlasa, прицеп imiz. Kimga qanday прицеп kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Ekranga nomer qoldiramiz. O'zbekistonning barcha viloyatidan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Прицеп imiz orqa ko'rinishlari. Прицеп imiz o'ngga chapga ag'daradi. Shlakablok, press, g'o'zapoya, xullas qishloq xo'jaligida nima bo'lsa ishlatadigan holati bor deb akalar buni. Mana прицеп imiz. Прицеп imiz narxi 16 million so'm. Hamma narxiga qiziqadi. Xudo xohlasa, прицеп ishga tayyor. Ekranga nomer qoldiramiz, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Прицеп endi mana shu endi. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.